Sen chetroq tursalaring bo'lmaydimi? Uzr aka, ko'rmay qolmiz. Yaxshimisan? Yaxshi keldingmi? Rahmat, qalaysan? Shuni ko'rgani kelishuvdi bular. Manga qara. Bularing moshni oladigan odamga o'xshamayapti. Bekorga vaqtim bo'lyapti. Ukam, kemash mashinani olmay qo'ya qolaylik. Ana shu yerigina muomalasi menga yaxshi yoqmayapti. Manno aka, o'sha mashina rasmini tashirdim. Yo'qdi, shuni olib beringlar deyapti. Biz berib qo'yganman. Ozgina sabrli bo'linglar. Ha, qara. Buni turshidan puli bor bolalarga o'xshamaydi. Nima mashinada keldi o'zi buni? Mana Maminda keldi. Matizdami? Aka, mashina bizga ma'qul. Agar egalar ishonchli inson bo'lsa, sotish huquqi bilan generalning doверенность qilib bersangiz, mashinani baraka qivorardi. Ish qilib, pullaring naqdmi? Aka, pulimiz naqd bo'lmasa, sizni qimmatli vaqtingizni olib, mana shu yerda turmaymiz-ku. Mashina faqat avtomobilga sotiladi. Sallaga to'g'ri kelsa shu. Bo'ldi aka. Bo'lmasa, baraka. Barakasini bersin. Faqat hozir uyimga tushamiz. Sizga bir piyola choyim bor. Qolgan pulni olib kelib, notariusga ketamiz. Hali pulam yoningda emasmi? Aka, sizni o'zimning uyimga, xonadonimga bir piyola choyga taklif qilyapman. Bo'pti. Ketdi. İşte tez bitirelim. Manno aka, siz mehmonlarni olib uyga olib kirib turing. Men pulni olib hozir tushaman. Qani mehmonlar, uyga kiramiz. Kiringlar. Kelinglar. Uyga kiramiz. Kiringlar. Shonu shuhratingga kirilma odam. Bu uy joyga qaraganda boshli pul tikadigan arendator zo'rni shapsalladi, ha? Ne unaqa deysiz aka? Ukammi? O'zini xonadoni. Seryozni? Alloh alam, kestaga yaqin mashina chiqarib qo'ygan. Hozirgi kunda faqat zakazga olib beradi. Uchma hech aslo sendan dahlilakor. Xush kelibsizlar mehmonlar. Kutib qolmadinglarmi? Alloh rozi bo'lsin sizdan hoji aka. Shu siz boya ozgina tushunmovchilik bo'lib qoldi hoji aka. Endi hammamiz xomishlangan bandamiz. Hamma inson xato qiladi hoji aka. Siz ichkariga kirib ketgan mahalingiz Abdumanop aka bilan gaplashdi. Hammasini tushuntirdilar hoji aka. Siz afurni to'ylamang hoji aka. Egasi bilan o'zim telefon orqali gaplashib, generalning o'zim ko'ndiraman. Kerak bo'lsa yonimdan aqib beraman hoji aka. Bu hayotda boyligimizdan tortib jonimizgacha Allohim bizga bergan omonati bo'lsa, o'zimizniki bo'lmagan narsaga kerilib, kibr qilishimiz menimcha noto'g'ri deb bilaman. Undan keyin siz bilan mashinani savdosini afarmeniga baylashdi. Mana bu mashinani sizlar kelishgan pulimiz. Rahmat. Alloh rozi bo'lsin sizdan. Hoji aka, siz meni ozgina noto'g'ri tushunyapsiz-a? Do'stim, sizni to'g'ri tushundim. Kibr bilan manmanlik faqat egarga xos. Shuni unutib qo'ymang.